Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, kanalimiz a'zolari. Mana Qo'qondagi Saxiy do'konimizdan, hop, 190 360 gradusli solarkali motoblogimiz sotildi. Hozir buni ishlatib, tekshirib beryapmiz egasiga. Yurishlari mana, motorlari 190 solarkali motor. Rollari 360 gradusga bemalol burilaveradi. Solarka расход lari 1 litrga ham bormay, 800 gramm atrofida расход qiladi. Нагрузка laringga qarab o'zgaraveradi. Ham kalitda, ham tortqa orqali bemalol ishlatsalaring bo'laveradi. Dizellarida eng baquvvati, akkumulyatorlari ham katta, hamda tortib o'tirsalaring ham bo'laveradi. 360 gradusga bemalol burilaveradi, akalar. Birda turarkanda. Hozir egalariga ishlatib, ko'rsatib, tushuntirib qo'yyapti. Kimga shunaqa motobloklar kerak bo'lsa, aloqaga chiqsalaring, оптом narxlarda kelishtirib qilib beramiz. Hop, bemalol kelib do'konimizdan tekshirib olishlari mumkin. Garantiyalari bilan qilib beramiz, akalar. Oldida chiroqlarigacha bor, bemalol kechqurun ishlasalar ham bo'laveradi. Manzilimiz Qo'qonda, Saxiy do'koni. Kelsalaring, оптом narxlarda kelishtirib qilib beramiz, akalar, narxini.